Assalomu alaykum, hurmatli video dars kuzatuvchilari. Bugungi darsimiz o'qituvchi kasbiy faoliyatida pedagogik qobiliyatning ahamiyati. Reja: birinchisi, qobiliyatning pedagogik psixologik tasnifi; ikkinchisi, o'qituvchi pedagogik qobiliyatni rivojlantirish funksiyalari; uchinchisi, pedagog qobiliyatning asosiy sifatlari va xususiyatlari. Xo'p, biz bu uchta reja bo'yicha darsimizni ta'kidlab o'tamiz, tushuntiramiz. Birinchisi, qobiliyatning pedagogik psixologik tasnifida qobiliyat shaxsning individual psixologik xususiyatlari bo'lib, muayyan bir faoliyat yuzasidan layoqati va ishni muvaffaqiyatli amalga oshirish subyektiv shart-sharoitlarini ifodalovchi individual psixologik sifatlar yig'indisidir. Qobiliyatlar individual psixologik xususiyat bo'lgan sababli shaxsning boshqa sifatlari va xususiyatlariga, ya'ni aql sifatlariga, xotira va xarakter xususiyatlariga, his-tuyg'ulariga qarama-qarshi qo'yilmaydi, balki ular bilan bir qatorda qo'yilishi kerak. Qobiliyatni inson tug'ma, tabiat inomi sifatida tayyor holda olmaydi, balki hayotiy faoliyat davomida rivojlanib shakllanib boradi. Bu haqda Govard Gardner qobiliyatni intellektlar to'plami deb ataydi va uning 7 ta jihatini ajratib ko'rsatadi. Biz intellektning ushbu jihatlaridan 6-tasini o'qituvchi pedagogik mahoratini takomillashtirish nuqtai nazaridan tahlil qilishimiz mumkin. Psixolog olim Olga Matviyeva ushbu o'qituvchining kasbiy faoliyatida muhim ahamiyat kasb etishi ta'kidlab, quyidagi qobiliyatlarni ko'rsatib o'tadi. Birinchisi, muloqot qilish qobiliyati. O'qituvchi o'quvchilar bilan dars va darsdan tashqari jarayonlarda sinfda ijobiy ruhiy iqlim yarata oladi. Ikkinchi qobiliyatdir, voqealarni oldindan ko'ra olish qobiliyati. Ushbu qobiliyat turi har bir o'qituvchining sergakligida, o'quvchilarning ruhiyatini, ichki dunyosini ko'ra olishda namoyon bo'ladi. Shunda o'qituvchi kim nimaga qodir ekanligini oldindan bashorat qila oladi. Eshitish va his qilish qobiliyati. Bunday qobiliyatga ega bo'lgan o'qituvchilar, insonlar musiqani sevadi, ohangni yaxshi his qila oladi, deklamatsiya asosida proza va poeziya yaxshi she'rlarni yaxshi o'qishadi, eshitgan narsalarni xotirada saqlaydi hamda she'r va qo'shiqlarni sevib tinglaydi. To'rtinchisi, bu kinestik qobiliyat bo'lib, o'qituvchining o'z xatti-harakatlarini muvofiqlashtirish qobiliyati. Harakat ohangini his qilgan holda yo'naltiradi va harakat surati bilan his qiladi, o'zi uchun maishiy qulayliklarni yarata oladi, hayot marhamatlaridan rohatlanib yashashni biladi. Beshinchisi, mantiqiy qobiliyat. Falsafiy mulohazalar yuritilishini, raqamlarni, matematikani, murakkab masalalarni hal qilishni sevadi. Sababiyat va oqibat natijalarini tushunish malakasiga ega, voqelikda asosiylikni ikkinchi darajadan ajrata oladi. 6-chi qobiliyat turi bu shaxsning ichki qobiliyati hisoblanadi. O'z-o'zini mukammal bilishi, tushunishi, his qilishi qobiliyati. Erkin shaxsda ichki qobiliyat mukammal rivojlanadi. Irodasi mustahkam, qat'iyatli, har qanday vaziyatni o'z fikr mulohazasi bilan erkin bayon eta oladi. Qobiliyat o'qituvchining individual imkoniyatlarini xarakterlaydi. Har bir sharoitda qobiliyatli o'qituvchilar o'z faoliyatlarida ham qobiliyat past kishilarga qaraganda ko'proq yutuqlarga erishib boradi. Qobiliyat shaxsning ham umumiy ham maxsus rivojlanishida tezroq oldinga siljib borishini, uning ijrochilik, ijodkorlik faoliyatida eng yuqori natijalarga erishishini ta'minlab beradi. Qobiliyatli kishilar mutaxassislik tez egallay oladi va yuqori mahoratga erishadi hamda fan yoki madaniyatga yangiliklar kirita olishni biladi. Qobiliyat bilimdan farq qiladi. Bilim bu umumiy mutolaalar natijasi bo'lib, qobiliyat esa insonning psixologik va fiziologik tuzilishiga xos bo'lgan xususiyatdir. Qobiliyat bilim olish uchun zarur shart-sharoit yaratadi, shu bilan birga u ma'lum darajada bilim olish mahsulidir. Umumiy va maxsus bilimlarni o'zlashtirish, kasbiy mahoratni egallash jarayonida qobiliyat mukammallashib, rivojlanib boradi. Qobiliyatga yaqinroq tushunchalardan biri bu ko'nikma malakadir. Ko'nikmalar o'qituvchining kasbiy faoliyat jarayonida hosil qilingan tajriba va bilimlar asosida bajariladigan ishning mukammal usuli. Malakalar esa o'qituvchining ongli faoliyatini bajarishi, jarayonida hosil qilingan kasbiy intellektual faoliyatining avtomatlashgan komponentlari yig'indisi hisoblanadi. Ular o'qituvchi kasbiy faoliyat mexanizmining asosini tashkil qiluvchi jarayonlar bo'lib, qobiliyat bilan birgalikda pedagog mahoratga erishishni ta'minlaydi. Buning natijasida o'qituvchilar kasbiy faoliyatda ulkan yutuqlarga qo'lga kiritadi.
ulkan yutuqlarni qo'lga kirita oladi. Qobiliyatli, ammo ko'nglim malakalarga ega bo'lmagan noshud o'qituvchi ko'p narsaga erisha olmaydi. Qobiliyat ko'nglim malakalarini chuqur egallashda ro'yobga chiqadi. Qobiliyatli kishining ko'nikma va malakalari ko'p qirrali va mukammallashgan bo'ladi. Ko'nikma malakalar yetarli bo'lmagan qobiliyatni bir muncha to'ldirish yoki qobiliyatning kamchiliklarini tuzatish mumkin. Ko'nikmalarni umumlashtirib, mohirlik ham deb ataladi. Mohirlik ham qobiliyatning o'zginasidir. Demak, qobiliyat ko'nikma malakalarining paydo bo'lish jarayonida shakllanib, rivojlanib boradi. Pedagogikada o'qituvchi qobiliyati bu inomdir, imkoniyatdir. Uning mohirligi zaruriy darajasi faqatgina o'qish va tarbiyalash jarayonida takomillashtirib boradi va yutuqlarga erishishida zamin yaratadi. Tug'ma qobiliyatlar zihin deyiladi. Iqtidor esa iqtidor, istidod, daholik insonning ijodiy faoliyati jarayonida erishiladigan qobiliyatlarning rivojlanish bosqichlari hisoblanadi. Qobiliyatlar xarakter kabi shaxsning faqatgina ma'lum faoliyatigina mavjud bo'lgan sifatlardir. Psixologiyada qobiliyat insonning kasbiy bilim, ko'nikma malakalarini qiyinchiliklarsiz, osonlik bilan mukammal egallashi, biror bir faoliyat bilan muvaffaqiyatli shug'ullanishga aytiladi. U o'qituvchining kasbiy faoliyatida ham yorqin namoyon bo'ladi. Kasbiy faoliyatning talqin ta'lim mazmunini belgilovchi sifatlari o'qituvchining ijodkorligida namoyon bo'ladi. Ijodkorlik bu sifat jihatidan yangi, original, takrorlanmas biror bir yangilikni paydo qiluvchi faoliyatdir. Mahsuldorlik ijodkorlikda belgilangan har qanday muammo muvaffaqiyatli hal qilinadi. Ijod qilishga layoqatli bo'lgan o'qituvchilarning asosiy qismlarida bu jihatlar namoyon bo'ladi. Evristik ijodkorlik jamiyatda ro'y berayotgan kasbiy faoliyatga oid yangiliklarni dadil o'zlashtirish va targ'ib qilishni anglatadi. Ya'ni uning asosida g'oyalar, farazlar, ehtimollar, ishonchliligini izchil amalga oshirish bunda yangi holatda dadil harakat qilish qobiliyati. Fikrlash jarayonining asosida tafakkurni rivojlantirish kuzatiladi. Tabiiy anatomik fiziologik layoqat nishonalari qobiliyatning fiziologik asosini tashkil etadi. Keyinchalik qobiliyatga aylanadigan layoqat nishonalarining majmuini insonning iste'dodi deyiladi. Insondagi bilish va layoqat nishonalari jarayonlarining yig'indisi iste'dodning yuksak cho'qqisi, uning intellektini belgilaydi. Kishi o'zidagi layoqat nishonalarini doimiy ravishda rivojlantirib borishi kerak. Bu esa faqat shijoatli kasbiy faoliyat jarayonida amalga oshishi mumkin. O'qituvchining pedagogik qobiliyatni rivojlantirish funksiyalari quyidagilar: barkamol erkin fikrlovchi shaxsni tarbiyalash hamda komil insonning g'oyasi, milliy va bashariy mohiyatga ega bo'lgan odamzodga xos eng yuksak ma'naviy ezgulikka undaydigan olijanob g'oya sifatida ulug'lanadi. Mazkur g'oyani yosh avlod ongiga singdirishda o'qituvchi kadrlarning roli juda ham kattadir. Bu esa ulardan avvalo mukammal kasb qobiliyatiga ega bo'lishni, bilimli, mushoratli, ilmiy, nazariy va amaliy salohiyatdan oqilona foydalanishni taqozo etadi. Shuning uchun ham bugungi kunda o'tgan davrlardan ko'proq pedagogika fani oldida yangicha fikr yuritadigan o'qituvchi, tarbiyachini tayyorlash, uning kasbiy mahorati, malakasini takomillashtirish uchun o'qituvchi, o'qitish, tarbiyalashning zamonaviy shakl usul vositalarini ishlab chiqish juda muhimdir. Biz yuqorida ta'kidlaganimizdek, o'qituvchilik kasbini tanlagan har bir yigit va qiz o'zida shu kasbni sevish yoki sevmasligi to'g'risida savol beradi. Zero masalaning yana bir muhim tomoni borki, bu bo'lajak o'qituvchi pedagog qobiliyatga egami yoki yo'qmi degan muammo paydo bo'ladi. Vaholanki har bir kasb qobiliyat orqali egallanadi va mukammallashib boradi. Barcha mutaxassislarda bo'lgani kabi o'qituvchilik kasbida ham pedagogik qobiliyat, uning shaxsiy iste'dodi, xususiyatlarini belgilab, kasbiy faoliyat turini muvaffaqiyatli amalga oshirishda subyektiv shart-sharoitlar yaratadi. Har qanday qobiliyat shaxsga tegishli bo'lgani murakkab tushunchadir. U faoliyatning talablariga mos xususiyatlar tizimini o'z ichida qamrab oladi. Kishining qobiliyati juda katta ijtimoiy va shaxsiy ahamiyatga ega.
qobiliyat yuqori mehnat unumdorligini ta'minlashga, ijtimoiy boylikning son va sifat jihatdan tez o'sishiga, jamiyat taraqqiyotiga yordam beradi. Shuning uchun ham bo'lajak o'qituvchining zakovati, qobiliyatini ochish hamda ularga o'z o'rnida foydalanishni o'rganib olishi zarur ekanligi haqidagi masala qat'iy talab qilinadi. O'qituvchining pedagogik mahoratini takomillashtirishda qobiliyat bilim olish va malaka hosil qilishni ta'minlaydi. Qobiliyatli kishi yuqoridagi unumli mehnati bilan moddiy jihatdan darajasini ta'minlaydi. Ta'kidlash joizki, qobiliyatli o'qituvchiga pedagogik faoliyat yengilroq bo'ladi va u kamroq charchaydi. Chunki sevimli mehnati junga huzur halovat bag'ishlaydi. Qobiliyat bilim ko'rgan malakalar mahsuli, shu bilan birga faoliyat usullarini egallash tezligi, teranligi, mukammalligiga namoyon bo'ladi. Pedagog qobiliyatining asosiy sifatlari va xususiyatlari. Pedagog psixologiyada o'qituvchi qobiliyatining cheklangan turlari yo'q. Pedagogik qobiliyat turlari fanning jamiyatning rivojlanishiga qarab ko'payib va o'zgarib turishi mumkin. Falsafada qobiliyat uzoq vaqtgacha o'zgarmas, irsiyat nasldan naslga o'tuvchi jarayon sifatida talqin etilgan. Olimlarning uzoq yillar olib borgan ilmiy tadqiqotlari va kuzatishlar natijasida pedagogik qobiliyatning quyidagi asosiy sifatlari ajralib turadi. Birinchisi, o'z kasbiga muhabbat, o'quvchilarni sevish. Ikkinchisi, mutaxassislik fanni mukammal bilishi unga qiziqish. Uchinchisi, pedagogik taktika, odob va go'zallikka ega bo'lishi. To'rtinchisi, bolalar jamoasiga singib keta olishi. Beshinchisi, o'z mehnatiga ijodiy yondashishi. Oltinchisi, javobgarlikni his etishi. Yettinchisi, tarbiyaviy bilimlarni egallaganligi. Quyidagi pedagogik qobiliyatning asosiy xususiyatlari: o'qituvchining yuksak pedagogik psixologik bilimlar natijasida doimiy shakllanib boradi. Kommunikativ qobiliyat o'qituvchining pedagog jamoa va ota-onalari, mahalla ahli bilan bo'ladigan o'zaro muloqotida ularning ruhiy holatlarini tushunishi va ularga hamdard bo'lishi. Muloqotga kirishida pok ko'ngilchanlik, o'qituvchi bunda psixologik bilimlarga ega bo'lishi, muomala madaniyatini muntazam o'zida shakllantirib borishi lozim. Perseptiv qobiliyat tashqi olamni, muhitni sezish, idrok etish, ya'ni kuzatuvchanlik muhim rol o'ynaydi. O'qituvchining shijoati natijasida rivojlanadi, takomillashadi. O'qituvchi o'quvchining psixologiyasini, psixik holatini o'zida singdirib idrok etadi. Sinf jamoasi holatiga pedagog vaziyatda adolona baho bera oladi. Empatik qobiliyat bolalarga bo'lgan muhabbatdan kelib chiqadigan o'quvchilarning his tuyg'usini, psixologik holatlarini qalbdan his qilish, tushunish, idrok etish, ularga achinish xususiyatlaridir. Ta'lim jarayonini muqobillashtirish qobiliyati o'quvchi o'z bilimini, o'qituvchi o'z bilimini o'quvchi ongi va tafakkuriga kam kuch sarflashi evaziga yetkaza olishi, ta'lim va tarbiyada belgilangan muddatda maqsadga erishish qobiliyatidir. Didaktik qobiliyat o'quvchilar bilan muloqot qilishda pedagogikaning ta'lim va tarbiyaviy qonuniyatlarini hamda metodlarini chuqur o'zlashtirgan holda samarali dars berish qobiliyatidir. Shuningdek, dars pedagog texnologiyalar asosida jahon andazalariga, hozirgi zamon talablariga javob berishi lozim. Tashkilotchilik qobiliyati bu har bir o'qituvchiga bo'lishi zarur, chunki o'qituvchi sinf jamoasi va o'zining o'quvchilari bilan tashkilotchilik qobiliyati orqali jamoa tadbirlarini va tashkil ishlarini birgalikda tashkillashtirishi lozim. Pedagog qobiliyatining tarkibiy qismidir. U sinf o'quvchilarining o'qituvchi tomonidan turli jamoat ishlarida to'garaklarga jalb qila olishida, sinf jamoasining har bir o'quvchisiga faol vaziyatni ta'minlab berishda namoyon bo'ladi. Konstruktiv qobiliyat o'qituvchining o'quv tarbiyaviy faoliyatini puxta rejalashtirishni asosida yuzaga keladigan kasbiy pedagogik vaziyat bosqichlarini oldindan ko'ra olishi, bilish qobiliyati. O'qituvchining o'z fanini va boshqa fanlarni chuqur bilishida o'zlashtirishi va amaliyotga namoyon bo'ladi.
anglash qobiliyati, ya'ni tushunish qobiliyati, o'quvchilarning zirakligi, uddabronligi, voqea va hodisalarni chuqur idrok etib, ularga adolatli munosabatda bo'lishni ta'minlaydi. Bugungi mavzumiz shu tushunchalardan iborat bo'lib, mavzu yuzasidan quyidagi savollarni o'zlaringiz ta'kidlab o'rganib kelasiz. Ya'ni birinchi savolimiz motivatsiya ta'limoti bo'yicha o'qituvchi qobiliyat nechta qismdan iborat? Ikkinchisi, o'qituvchining kasbiy faoliyatiga qobiliyat qanday ahamiyatga ega? Uchinchisi, iqtidor, iste'dod, daholik tushunchalarini ta'riflab bering. To'rtinchisi, ko'nikma malakalar qobiliyatga ta'siri nimada? Beshinchisi, ijodkorlik tushunchasini izohlab bering. Oltinchisi, iste'dod va talant tushunchalariga ta'rif bering. Yettinchisi, qobiliyatga pedagog, psixolog nuqtai nazaridan tasnif bering. Sakkizinchisi, shaxs qobiliyati va tabiiy iste'dodlar nimani anglatadi? E'tiboringiz uchun rahmat.